Dabdaba uchun va unda farqi yo'q ekan. Oddiy bo'lsa ham bizga zo'r qo'shiq kuylansa bo'ldi. Sehrlisi shu sozingizga ko'chib o'tgan bo'lsa bo'ldi. Shunday. Tilang tilagingni deganday biz ham tilaylik, mana ajoyib musiqa eshitishni biz tilaylik. Shuni nima deydi, ro'yobga aylantira olasizmi? Hozircha xohishingiz shu. Ha, hozir kichkinagina o'zi iltimosimiz bor. Xohish. Unaqa katta emas. Tamburda eshitmoqchimiz. Marhamat, so'lim ashulasini ijro qilib beramiz qo'ldan kelgancha. Eshitamiz. Yorni oynakdan qarang nozu uyquda yotganmikin? Yorni oynakdan qarang nozu uyquda yotganmikin? Yoki qilgan olishim uyqudan uyg'otganmikin? Yoki qilgan olishim uyqudan uyg'otganmikin? Biz tarafga bir kelishni ixtiyor aylab magar. Biz tarafga bir kelishni ixtiyor aylab magar. Yoki mendan o'zgani qalbiga joy etganmikin? Yoki mendan o'zgani qalbiga joy etganmikin? Atri bo'yi yor dimog'iga yetishgach ey sabo, tong shamolin kokilin mushkini qo'zg'atganmikin? Tong shamolin kokilin mushkini qo'zg'atganmikin? Tun yarimda kun tug'urdi yoki beparvo chiqib. Tun yarimda kun tug'urdi yoki beparvo chiqib. Zulf arosidan yuzini ovga ko'rsatganmikin? Zulf arosidan yuzini ovga ko'rsatganmikin? Oftobi tal'ati besor ko'rsatsa jamol, to'lgan oy singan sopolga o'zni o'xshatganmikin? To'lgan oy singan sopolga o'zni o'xshatganmikin? Kapkidek mastona parvoz aylaganda ul pari. Kapkidek mastona parvoz aylaganda ul pari. Ovchilar domiga o'zni yo'lda uchratganmikin? Ovchilar domiga o'zni yo'lda uchratganmikin? Salomat bo'ling. Muhammad Rizo Hamroqulov, So'lim xalq orasidagi mashhur ushbu qo'shiqni chiroyli talqinda tamburda ijro etib berdilar. Tashakkur izhor etamiz.